Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Texno Xabar kanali. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan telefonlar haqida so'zlashib o'tamiz. Ya'ni qanaqangi tartibda telefonlar deganimda, bugungi video roligimiz juda ham g'ayrioddiy bo'ladi, chunki bugungi video roligimizda Redmi telefonlarini uy sharoitida programma qilishni sizlarga video davomida ko'rsatib o'taman. Ya'ni o'rganib olsangiz juda ham foydali. Qanaqangi ustalarga yoki qanaqadir servislarga bormasdan bemalol uy sharoitida bemalol o'z telefoningizni programma qilib olishingiz mumkin. Xo'sh do'stlar, tayyor bo'lsangiz biz video rolikni boshlaymiz. Undan oldin esa mana shu yerda shunday chiqadi do'stlar. Videosiga tushib bir dona like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qani do'stlar, biz video rolikni boshladik. Xo'sh do'stlar, video roligimiz davom etadi. Birinchi o'rinda mana telefonimiz ishlab turibdi. Prosta sizlarga bugun video davomida ko'rsatib o'taman, qanday qilib buni programma qilsa bo'ladi. Birinchi o'rinda biz telefonimizni o'chiramiz. Ya'ni telefonimizni o'chirib olamiz. Birinchi o'rinda quvvatni o'chiramiz. Telefonimiz o'chadi do'stlar. Ya'ni 00 bu o'chguncha indamaymiz. Xo'sh do'stlar, video roligimiz davom etadi. Birinchi o'rinda telefonimizni mana ko'rdingiz, telefonimiz qo'shib turgan holatda birinchi o'rinda telefonimizni o'chirib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni quvvatni o'chiramiz. Telefonimiz o'chishini kutamiz biroz daqiqa. Do'stlar, telefonimiz o'chdi. Vobshe, umumiy aytganda telefonimiz o'chdi. Programma qilishdan oldin birinchi o'rinda quyidagi amallarni bajaramiz. Ya'ni qo'shish, o'chirish knopkasi, ya'ni power tugmasi hamda ovozni ko'targich tugmasini ikkalasini birdaniga bosib turamiz. Va pastdagini qo'yib yuborib, tepadagini ushlab turamiz. Xo'sh, mana do'stlar, ko'rib turganimizdek mana bunaqangi menyusi chiqadi bu yerda. Biz bu yerdan recovery ni ustiga bosib va mana buni ustiga bosamiz do'stlar. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek bosdik. Endi bunaqangi main menyu chiqadi. Biz mana buni ustiga bosamiz, ya'ni web datani oldiga tushish uchun громкость минусni bosamiz, pastkida nima deydi, web datani ustiga bosib va mana bu включение bir marotaba bosamiz va web all date degan yozuv chiqadi, shunaqa so'z chiqadi va yana bir marotaba bu tugmani bosamiz va mana bunaqa so'ray confirm web off all date this cannot be undone deydi. Cancel confirm chiqadi. Yana bir pastga tushamiz minus bilanda i включение tugmasini yana bir marotaba bosamiz do'stlar. Mana nima deydi, nima ketdi уже, mana programma qilib bo'ldi уже bu, mana ya'ni option aytganda zavodski hard reset qildi do'stlar buni. Вот mana bo'ldi, back to main menu. Main menuga chiqish uchun bitta bosamiz. Mana reboot chiqdi do'stlar, reboot. Va yana bir marotaba bosamiz, reboot to system chiqadi. Yana bir marotaba power tugmasini bosamiz do'stlar. Mana ko'rib turganimizdek, telefonimiz deyarli ishga tushish boshladi. Kutamiz endi buni bir necha daqiqalar, bizning vaqtimizni oladi bu. Ko'rasizlar do'stlar, bu ishga tushgandan so'ng sizlarga ko'rsataman. Do'stlar, video roligimiz davom etadi. Mana ko'rib turganimizdek telefonimiz bo'ldi o'zi, ya'ni programma jarayonlari tugadi. Endi buni davom etamiz. O'zbek tilini tanlaymiz. Hududimiz, mintaqamiz O'zbekiston. O'tkazish qilamiz. Va bunga galochkani yoqib, ya'ni o'tkazish qilamiz. Buni ham o'tkazish qilamiz. Yangi qurilma sifatida qilamiz.
Xo'sh, joylashuv. Buni o'chiramiz, joylashuv. Foydalanuvchi profilaktikasi. Buni o'chiramiz da do'stlar. Ili roziman qilamiz. O'tkazish. Bularni ham o'chirib qo'yamiz. Hazamız yakullaş. Yakullaş üstüne basamız. Ve biraz dakika kutamız dostlar. Hoş bana dostlar. Kurup durganımıza dek telefonumuza tayyor. Görüşüyle mümkün. Yani gibi oldu bu. Zavod tüzgüledikken de. Yani o bir şey. Bizim yangilandi dostlar bana kurtulgalaringdek programımız o'xshadi. Chotki bo'ldi dostlar bana yangi amasi. Shuning bilan bugungi video roligimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi dostlar. Agarda video roligimiz yoqqan bo'lsa, mana shu yerda shunday chiqadigan video ostiga tushib birdan like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib, uning yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Tekno Xabar kanalı oldu dostlar. Kelgusi video roliklarımızda görüşünce. Sağ bo'ling, salomat bo'ling dostlar. Hayır. Preview.